Butun butun olmalarni лайм bilan yangi avlod соковыжималка mizda chiqarib ko'ramiz. Shnekvini shunaqasi kelgan. Butun butunligicha solib, yopib boraverasiz. Bu yerdan tortib ketib, отход larni chiqaraveradi, bu yoqdan сок ini yig'ib boraveradi. Лайм bilan olma qanaqa сочетание bo'ladi? Shirin bilan кислый. 1 yil официальный garantiyali yangi avlod соковыжималка miz. Qulaylik tarafi, детский защита si juda kuchli. Olmalarni, sabzalarni butun butun sovuraverasizlar. Bu yog'ini bitta otsangiz, mana shunaqa сок i напор bilan tushib beradi-yu. Bismillah. Vau. Ham shirin, ham nordon. Bu соковыжималка mizda yana qanaqa narsalarni сок ini chiqarib beraylik? Assortiment katta. Selder, bodring, detoks bo'ladi. Sabzi, anor, uzumlarni taxlab qo'yganmiz. Qaysi biri sizlarga qiziq bo'lyapti, kommentariyada yozib qoldiringlar. Keyingi seriyalarda boshqalarni chiqaramiz.